Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz voleybol o'yinining kelib chiqishi, qoidalari va rivojlanish tarixi. Rejamiz birinchisi, voleybol o'yini vujudga kelishi va rivojlanishi, ikkinchisi O'zbekistonda voleybolning rivojlanishi. Voleybol o'yini 1895-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarining Massachusets shtatidagi Holik shahrida yosh xristianlar ittifoqining jismoniy tarbiya bo'yicha rahbari pastor William Morgan tomonidan yaratilgan. Bu o'yin dastlab Mintonet deb nomlangan edi. 1896-yil Springfield shahrida tashkil qilingan ko'rgazmali o'yindan so'ng doktor Alfred Halstead bu o'yinga voleybol o'yin deb nom berishni taklif qildi. Voleybol inglizcha so'z bo'lib, o'zbek tilida parvoz qiluvchi to'p degan ma'noni bildiradi. Dastlabki o'yin qoidalari juda oddiy bo'lgan. To'rning balandligi 1 metr 83 santimetr, maydonning o'lchami 6,75 13 80 bo'lgan. Maydondagi o'yinchilar soni chegaralanmagan, zarbalar soni ham chegaralanmagan. To'pning to'rga tegishi xato hisoblangan. Voleybol o'yin asta-sekin butun dunyoga tarqala boshladi. 1900-yilda Kanadada, 1906-1910-yillarda orasida Kuba, Yaponiya, Puerto Rico, Peru, Filippin, Brima, Hindiston va Xitoyda, 1914-yilda Angliyada, 1917-yilda Meksika, Fransiya, Italiya, 1919-yildan Angliyadan Chexoslovakiya, 1923-yildan Afrika mamlakatlari Misr, Tunis, Marokashda voleybol o'ynala boshlandi. 1947-yilning 18-20-aprellarida Parij shahrida voleybol bo'yicha birinchi kongress o'tkazildi. Xalqaro voleybol federatsiyasi tashkil topdi. Ushbu kongressda 14 davlat: Belgiya, Braziliya, Vengriya, Misr, Italiya, Gollandiya, Polsha, Portugaliya, Rumuniya, AQSh, Urugvay, Fransiya, Chexoslovakiya kabi davlatlar birinchilardan bo'lib voleybol xalqaro voleybol federatsiyasiga a'zo bo'ldi. Ushbu kongressda voleybolning xalqaro rasmiy qoidalari tasdiqlandi. Uning birinchi prezidenti bo'lib Pol Libo Fransiya saylandi. Ushbu lavozimga 1984-yilgacha bo'lgan davrda qayta saylandi. 1984-yildan hozirgi paytgacha Rubin Aksota meksikalik prezidentlik qilib kelmoqda. 1924-yilda Parijda 8-chi Olimpiya o'yinlari o'tkazilgan vaqtda voleybol bo'yicha ko'rgazmali bellashuvlar tashkil qilinib, bu sport turini Olimpiya dasturiga kiritish taklif etildi. 1957-yil 24-sentyabrda Xalqaro Olimpiya qo'mitasining Sofiyada o'tkazilgan 53-chi sessiyasida voleybolni Olimpiya o'yinlari dasturiga kiritish to'g'risida qaror qabul qilindi. 1964-yil yilni voleybolda o'tkazilgan Olimpiya o'yinlari dasturidan joy oldi. Hozirgi kunda kelib voleybol bo'yicha jahon chempionatlar, jahon kubogi musobaqalari, qit'a chempionatlari klublar o'rtasida turli xalqaro musobaqalar o'tkazilib kelmoqda. 1900-yildan dunyoning eng kuchli erkaklar terma jamoalar o'rtasida jahon ligasi, 1993-yildan eng kuchli ayollar terma jamoa o'rtasida Gran-Pri xalqaro musobaqalar muntazam o'tkazilib kelinmoqda. Mazkur musobaqalar mukofot jamg'armasi bir necha million dollar tashkil etadi. Hozirgi vaqtda kelib Xalqaro voleybol federatsiyasi dunyoda 219 davlat a'zo bo'lib kirgan. Voleybol O'zbekistonda eng ommalashgan sport turi qatoriga kirsa-da, respublikamizning turli mintaqalarida u har xil darajada obro' e'tibor qozonib kelgan. Toshkent shahri, Toshkent viloyatida, Farg'ona vodiysi, shahar qishloqlarida voleybol boshqa hududlarga nisbatan kattaroq hurmatga sazovor bo'lgan. Bunday vaziyatning sabablari shu viloyatlarning tarixiy, ijtimoiy negizlari bilan bog'liq deb taxmin qilinsa
qilinsa-da, lekin masala chuqur izlanishi, mavzuga oid tarixiy ma'lumotlarni ilmiy asosda o'rganishni taqozo etadi. Voleybol O'zbekistonda qachondan qanday vaziyatga kirib kelgani aniq haqida aniq ma'lumot yo'q. Lekin ayrim taxminlarga qaraganda 1921-24 yillarda voleybol o'yini Qo'qon, Toshkent, Farg'onada tarqala boshlangan. Sport veteranini Libidovning hikoyasiga binoan 1924-1925 yillarda yoshlarning doira shaklida joylashib, bir-birlarga to'p uzatish o'yinlari ommalasha boshladi. Qiziq, mazkur davrda voleybol bo'yicha qabul qilingan xalqaro musobaqalar qoidalari ancha takomillashgan bo'lib, maydoncha o'lchamlari 9×18 to'p bilan faqat 3 marta o'ynash mumkinligi, o'yinchilar tarkibi bir jamoada 6 kishidan 4 ning balandligi erkaklar uchun 2 m 43 cm, hisob 15 ochko yetganda o'yinning bir balni yakunlanishi to'pni o'yinga kiritish. Xullas, barcha o'yin qoidalari zamonaviy voleybol o'yin qoidalariga o'xshash edi. Bugungi mavzumiz qisqacha shundan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sağ olun.